Да, davomimiz. Nima narsa ekan? Manda soat bor edi, tilla. Aha. O'shani sotmoqchi edim. Tilla soat? Ha, man manmi deb o'ylayman. Ikkitami sizda tilla soat? Ko'ramiz, buni hisoblab ko'ring, menga pul kerak edi-da. Bo'ldi, siz o'tirib oling, hozir hisoblab beraman. Xo'p. Probasi necha ekan, buni ko'rish kerak edi endi. 585 bo'lsa kerak, adashmasam. Probasi 585 ekan. Bo'ldi, hozir sizga hisoblab beraman. Faqat buni mana bu mexanizmi и oynalari minus bo'ladi-da. Bilasiz-ku, to'g'rimi? Necha pul kerak bo'lyapti do'st sizga? 2000 ga. 2000. 7000 ham bo'lsa, mana bularni ham qo'shib sota olasiz. Yo'q, bular emas, agar yetmasa buni ham sotaman. Yo, bu yerdachi, manimcha 2000 dan oshishi kerak. Chunki 42,98 общий вес i ekan. Probasi 585 ekan. Endi men lomga hisoblayman. Hop, qarang. 30 grammga hisoblayman, nima? Minus 12,98. Mana bu anaqalarga olib tashladim. Toshiga, tosh deyman, oynasiga, orqadagi mana bu anaqalarga, mexanizmlarga, qopqonlariga. Toza 30 grammga hisoblayapman. Grammini 880 ming so'mdan qilib beraman. 26 million 400 bo'lar ekan. Men sizga tekis qilib 26 million 500 qilib beraman. Sal qo'shib bering, menga hozir pul kerak-da. Bo'lmasa buni ham hisoblab qo'yib berasizmi? Yo'q. Bo'lmasa buni ham sotmoqchi edim. Agar yetmasa hozir menga. Bu sizga 2000 kerak edi, bu 2000 dan ham oshib ketdi. Hozir qarang, 26 million 500 qilib beraman men. Bo'larsiz, kurs 12 mingdan bo'lgan. 2208 dollar bo'lyapti-yu. Bo'ladimi? Bo'ladi. 26 million 500 men faqat so'mda beraman-da. Mayli, bo'ladi, farqi yo'q. Bo'ldi, rozi Pulini bo'lsangiz. bersangiz bo'ldi. Naqd beraman. Qarang, mana bular sanalgan 10 million, 20 million. И men sizga bitta yana 6 million 500 sanab beraman. Mana bu yerda 6 million 500, общий kelishilganda 26 million 500. Oo, rahmat. Rostdan ham tilani qimmatga olarkansiz. Bo'ldi. Xizmat do'st счет damiz yana. Rahmat kattakon. Hop, charchamang. Sog' bo'ling. Hop, sog' bo'ling, charchamang. Agar sizlar ham shunaqa tilla yoki tilla soatinglar bo'ladigan bo'lsa, qimmatroq narxlarda sotmoqchi bo'lsanglar, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.